Ramazon oyida tish davolash hukmi haqida tushuncha bersangiz. Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Ramazon oyida tish davolashlik o'zi aslida avvalosi kunduzi qilmagani yaxshi ro'zador odam. Ammo ehtiyoj bo'lib qolsa, masalan, doktorlar kunduzi ishlaydi, kunduzi o'zini vaqti bo'ladi, kechasi bu juda noqulaychilik bo'ladi. Mana shunday holatlar bo'lgandan keyin tishni davolatishlik uchun ro'zador odam davolatsa zarari bo'lmaydi. Tishni unga har xil dorilar qo'yishligi yoki unga ustiga qoplamalar qo'yishligi, sug'urib tashlash, boshqa unga og'riq qoldirishlik uchun ukol qilishlik narkozdan, mana bu narsalar odamga ovqat yeyish hisobida bo'lmaydi. Va og'zi qonagan paytda og'zini chayqash, bir necha marta chayqash ehtiyoj bo'lsa, o'sha g'arg'ara qilganda ozroq masalan namligi tomoqdan o'tib ketsa, bu narsalar kechirilgan holatlar bo'ladi, xuddi tahoratga o'xshagan. Inson tahorat qilganda ham masalan tahorat qilganda iloji boricha endi g'arg'ara qilmaydi, o'sha tahoratda g'arg'ara qilishdan qaytarilgan tahoratda ro'zador odamga. Bu ham xuddi shunday, o'sha og'izda chayqab tashlanadi, lekin nami masalan tomoqqa o'tishligini buni zarari bo'lmaydi. Muhimi, bu narsa ro'zani ochmaydi, ehtiyoj borligi uchun davolanishligi zarar qilmaydi. Allohu a'lam.